vadiyga ketadigan bo'lsangiz, vodiy pitakka ketadigan bo'lsangiz, siz hiç qachon toshkentlikman demang. Sizlarga bitta sirni aytib qo'yay. Chunki sizni o'sha ketadigan joyingizga olib borib tashlayapti u odam. Hiç qachon men Chorsudanman demaysiz. Chorsudanman siz vodiy pitakda nima bor deydi. Shuning uchun assalomu alaykum aka, yaxshimisizlar, o'tiribsizlarmi? Ha. Vodiy pitakka tashlab qo'ying aka. O'tir ukam dedi. Rostdan ham toshkentlik odam ekan, zo'r odam ekan. O'tir ukam, oyog'ingni qoq. Ja bardey bo'lay ekansan, dedi. Bo'ldimi? Orqaga o'tiroq, ukam. Yaxshi odam ekan. Gaplashib ketdik. Endi u odam ham men vodiy pitakka tashlab qo'ying desam, vodiy pitakda qattan bilsin endi u odam Namangan pitak alohida, Farg'ona pitak alohida, Andijon pitak alohidaligini. Namangan pitakka to'xtab qo'yibdilar-da. Hammam ham xayol bilan tushib ketsam, voy asal okam mana qolasiz. O'zim ep ketaman, may keling, o'zim epga aytsiz-a, o'zim ep ketaman, may keling. Akin shunaqangi zo'r gapiryapti, shunaqa chiroyli gapiryapti. Yarimtadan mastava ham ichib ketasiz, xolos o'zim olib ketaman, xolos siz bu zuttuvida ko'rmaysiz. Bravo deb yuribsizmi, o'sha odamsiz? Ammo bizni chevani yomon qilgansiz, aytib qo'y. Deb turdi, shunaqa chiroyli gapiryaptiki, ketavermikin Namanganga debman. Aka, ming bor uzr dedim, sumkalarimni bering, Farg'onaga ketishim kerak. Uzr aka aytsam, "Ha, ketmasangiz nima qilasiz, odam maldi." Aka, uzr deb uzr so'radim, vodiylik odam to'g'ri tushundi, mashinani qo'yib yana haligi okani taksiga o'tirishga majburman, okani mashinalariga. Shunda o'tirsam, "Ha? Yo'q, bu yoqqa tushish kerak edi, aka, adashib qolman. Uzr endi, keyin Farg'ona pitakka tashlab qo'ying desam, "Ne, bormas ekanmi bular?" dedi. Ya bu Namangan pitak aka, biz Farg'onaga borishimiz kerak. Ya vodiyga boradimi? Akaga farqi yo'q-ku. O'zi berayotgan puling bitta pitakka yetsa. Nima qilasan meni ikkita pitakka o'ra qilib ku? Hani ketyaptılar da oyladılar da ki yaxshi odam ekanlar, umrlar uzoq bo'lsin, Toshkent non shahri. Menga qaradilar, desam, Toshkent non shahri, kelib turgin, hop dedilar. Hop bo'ladi, umringiz uzoq bo'lsin, rahmat desam, ehtiyot bo'lgin, ehtiyot bo'lgin. Menga qaradilar, ha desam, sizlarda non yopmaydimi dedilar. Yopadi dedim. Ehtiyot bo'lgin, uydagilarga salom ayt, hop dedilar. Ana shunda okanib mashinasidan tushishimizga, aka, men kelin, anjonmi, aka. Kim yo'qolib qolgan odamni qidirsiz vodiy pitakda-da. Kimni qidirsiz vodiy pitakda? Aniq. Yo'qotgan odamingiz vodiy pitakda. Aniq. Ana endi Andijon bilan Farg'ona pitak bitta emasmi? Aka, men yasala, aka, ha, salali tuzyumlar. Qo'qonganmi? Va, Qo'qon. Yo'q, Farg'ona, yo'q, Andijon, Andijon, vay, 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 vay. Bitta de ko'ndiradi. Aka, yomon ekansiz. Mazza qilas. Men Andijonni haqiqatan ham yaxshi ko'raman. O'shaning uchun 060 mashina olganmiz, 060 qatadiganmiz. Andijonni azbaroy yaxshi ko'rganimizdan. Ana Andijonni mashinasiga shunday aka o'tirsangiz jilamiz. O'tiravering. Oldiga o'tiring siz dedi. Shunday oldiga o'tirib jirs etyapsam, qo'qoq qilib qupladi-da. Aytdim ki, oching dedim, issiq oching desam. Oxiri ochdi-da aka, rahmi keldi, o'lib qolmasin dedi shekilli. Tushib qo'shilishib odam qildik-da aka, Andijonga emasmi? Aka, Andijonga emasmi, iltimos. Bir payt qarasam, shopir rolga o'tiribdi. Aka, tezlashtiring, shoshib turdim men. Qoyil dedim, qoyil dedim. Bizni vodiyimizga ko'z tegmas. Ana endi yo'lga o'tirganingizdan keyin bizni orzular mamlakati
ohangi oran bitti unga. Ana shu nechinchi yil Toshkentga kelgan bo'lsak, Damas'ta orqasida ototototot orqaga deb orqaga o'tib izib tashardi. Hozir yetti gaz balon turibdi. Biz o'sha yerda kelardik, orzular qilib Toshkentga kelsak, xudo xolasa deb orzuni ham juda endi yarimchala qilib orzu qilganmiz, chunki juda o'tirish qiyin edi Damas'ta orqasida. O'shanda azgina kichkina mayda-mayda kasalchalar o'sha yerda orttirasagan. Ana shunda bildim Farg'onaga ketayotganimizda orqada anjoli odam o'tirganini. Aka ayni edi, yopponi orqa shohimordon bo'lib ketdi deb qo'yar. Shohimordonni xush o'tib ketyaptilar-da orada. Aka orqa shohimordon bo'lib ketdi-da, yoppi ayni edi dedi. Patir bozor, tog' endi perevaldan o'tib ketdingiz. Patir bozorga borishingizga voy voy. Hech chiroyli bala, hech chiroyli. Hech chiroylamang. Kel, ba, keling, patir olas. Hech chiroyli aka. Hech chiroyli aka. Ey! Bitta xunuk aka ketib turdi. U aniq menga emas deb o'ylayapti-da. Hech chiroyli aka deydi, men bo'lmasam kerak deyapti-da. Hech chiroyli aka desa ham qaramayapti-da, bunga masta endi. Umrida hech kim chiroyli aka demagan ekan-da. Hech oxiri bordi. Hech chiroyli aka dedi. Menga deyapsizmi dedi. Sizga deyapman, paranormizmi dedi. Menmi dedi. Yana bitta qaytaring dedi. Chiroyli aka dedi. Diyordu. Ha dedi. Patir olmaysizmi dedi. Diyordu. Olaman dedi. Qani patiring dedi. Mana diyordu. 50 ta ber dedi. Zo odam ta hola. Ey chiroyli balam. Qurt olmaysizmi diyordu. 1000 ta bering dedi. O kilo olabligini ham qurtni bilmayapti-da, umrida qurt olmagan. 1000 ta bering dedi. Endi u odam har safar ana shu patir bozorga kirsa, o'zini chiroyli aka degizdirar ekan. Chiroyli aka, chiroyli aka, chiroyli aka, chiroyli aka, chiroyli to'g'ri o'tib ketdi degan chiroy. Hammang bergin deydi. Haligi akani nomi chiroyli aka bo'lib ketibdi. Ali chiroyli aka nima xalas qaytdi? Mana Tabraskadan o'nga taqalassa uchinchi uy chiroyli akaniki. Umrida bormagan odam ish bilan borsa, chiroyli aka desa o'ylaydiki, rosa chiroyli odam chiqadi o'ylaydi-da. Kelinglar, dibtasi chiqsa. Qarang, chiroyli aka bo'lib ketibdi. Odam yaxshi gapiravergan sari chiroyli aka bo'lib ketar ekan.